hammaga salom do'stlar sizlar bilan private maniya kanali bugungi videomizda biz sizlar bilan internetda oson pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz demak videoni boshlashdan oldin youtube kanalimizdagi oxirgi videomizda aytib o'tgan konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz buning uchun videomiz silkasini kopirovat qilib biza randomniy programmamizga o'tamiz mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz ssilkasini joylaymiz va fetish tugmasini bosamiz endi bu yoqdan contun tugmasini bossak bizlaga kommentariyalarimizni загрузка qilib chiqarib beradi va hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizdan ellik rubl yutib oladilar buning uchun pika viner tugmasini ustiga bir marta bosamiz va ko'rib turganinglardek bizarni bugungi konkursimiz g'olibi uzer mr ikki ming yigirma to'rt degan obunachimiz bo'ldilar omad deb yozgan ekanlar rahmat sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz yutuq olish uchun bizaga telegram orqali aloqaga chiqsangiz biza sizga yutuqna tashlab beramiz demak ko'rib turganinglardek youtubeda xuddi shunaqa mana videolarimni ko'rib sarmoyasiz konkursda ishtirok etib sizlar ham pul yutuq'larini yutmoqchi bo'lsanglar xuddi shu ko'rib turgan videolarda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishinglar kerak demak hammaga omad biz videoga qaytamiz sizlar tayyor bo'lsanglar biz videoni boshlaymiz mana ko'rib deb bizlani bugungi video obzorimizda yana yangi zarubejniy hayp proyekt buni nomi traders jois deb nomlanadi ya'ni trader joys deb saytga kirganimizdan keyin birinchi bo'lib xuddi shunaqa oyn ochiladi bizla saytdan pul ishlash uchun registratsiyadan o'tishimiz kerak registratsiyadan o'tish uchun birinchi qatorga email ikkinchi qatorga parol uchinchi qatorga tegmasdan pastdan sign up tugmasini bossak bo'ldi biza saytdan registratsiyadan o'tgan bo'lamiz man hozir o'zim profilimga kirib sayt haqida kengroq tushuncha beraman mana ko'rib turganinglrek registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi va bu yerda bizga sayt haqida qisqacha ma'lumotlar berib qo'ygan bo'ladi yangi registratsiyadan o'tganimiz uchun bu sayt bizga 60 dollar bonus beradi va minimum 10 dollar sarmoya kiritib, bizlar t 01 tarifini sotib olsak bo'ladi hamma yangi kirganda t 00 tarifida bo'ladi bu tarifga sarmoya kiritish shart emas kuniga 0.20 sentdan sizlar ishlab borishingiz mumkin next tugmasini ustiga bir marta bosamiz ayno tugmasini bossak bizga saytning главный oynasi ochiladi undan oldin mana bunaqa beradi go tugmasini bosa biza 10 dollargacha pul utug'ni olishimiz mumkin ko'rib turganinglardek bizlarga hozir tushar ekan mana ellik sent tushdi x tugmasini bosamiz saytni главный oynasi shundan iborat tepada sarmoya kiritish придложенияsini скачать qib olis pul chiqarish va kompaniya profil bo'limlari bor kompaniya profil bo'limi orqali kompaniya haqida tanishib chiqsanglar bo'ladi pastroqda mana tarifniy planlarni ko'rsatib qo'ygan ko'rib turganinglarde man t nol ikki tarifni sotib olganman saytga yetmish dollar yana sarmoya kiritib pastroq uchib boshqa tariflarni ham ko'rib borishinglar mumkin va eng pastda oxirgi sarmoya kiritayotganlar va pul chiqarayotganlarni ko'rib borsanglar bo'ladi endi pastdagi bo'limlarni gaplashib o'tamiz ko'rib turganinglardek beshta bo'limi bor har doimgidek ikkinchi bo'limi task bo'limi bu bo'lim orqali bizla bu saytdan kunlik topshiriqlarimizni bajarishimiz mumkin ko'rib turganinglardek manda ikkita topshiriq bor sakkiz dollardan va общий bu saytdan man o'n olti dollar ishlab chiqarib olsam bo'ladi endi keyingi bo'limi tin bo'limi bu bo'lim orqali biza saytga do'stlarimizni chaqirib yana plyus daromad olsak bo'ladi to'qqiz foiz uch foiz va bir foizli hamkorlik dasturi bor buning uchun siлкаlarni kопирвать qilib bemalol saytga do'stinglarni chaqirib yana plyus daromad olsanglar bo'ladi keyingi bo'limi vip bo'limi bu bo'lim orqali sizlar vipt sotib olsanglar bo'ladi va vip tariflar haqida ma'lumot olsanglar bo'ladi t 01 tarifi 70 dollar turadi 60 dollar bonus bersa 10 dollar sarmoya kiritib kuniga sizlar 2 dollar 10 sentdan ishlab borishingiz mumkin. Sotib olish uchun mana ko'k tugma turgan bo'ladi sarmoya kiritganingizdan keyin mana shu ko'k tugmani bosib sotib olsanglar bo'ladi lekin unaqa katta summa sizlarga sarmoya kiritishni tavsiya etmayman uzog'i t 01 va t 02 tarifigacha sarmoya kiritinglar agar pul ishlamoqchi bo'lsanglar keyingisi mi bo'limi bu bo'lim orqali biz o'zimizni profilimiz haqida ma'lumot olsak bo'ladi saytdagi parolimizni o'zgartirsak bo'ladi историяmizni ko'rib borsak bo'ladi bu bo'limda ham sarmoya kiritish va pul chiqarish bo'limlari bor endi bizla videoni cho'zmasdan srazi sarmoya kiritish haqida gaplashib o'tamiz buning uchun home bo'limiga o'tib recherch tugmasini ustiga bir marta bosak bizlarga ikki xil sarmoya kiritish oynasi ochiladi ya'ni xohlasanglar skaneri olib sarmoya kiritsanglar bo'adi xohlasanglar yud ygirma manzilni berib qo'ygan shuni kopirovat i qolib shu manzilga sarmoya kiritib keyin saytga qaytib recharc complate tugmasini bossanglar bir daqiqadan uch daqiqagacha sizlarni balansinglarga pulinglar kelib tushadi undan keyin bemalol vip bo'limiga o'tib vip tariflarni sotib olsanglar bo'ladi va srazi task bo'limiga sizlar i toshiginglar tushadi topsiriqni bajarish uchun bizlar to complate tugmasini ustiga bir marta bosamiz bizaga загрузка ketib complayte s degan yozuv chiqaradi de. ikkinchisini ham srazi bajarib olamiz va bizani balansimizga o'n olti dollarni o'tkazib beradi va endi biz bu pullarni srazi echib olsak bo'ladi undan no, oldin ko'rishinglar mumkin mana keyingi заданияmiz o'n yetti soatdan keyin bizlarga ochiladi pul echish uchun home bo'limiga o'tib bu yoqdan выздравь tugmasini ustiga bir marta bossak bizaga pul yechish oynasi ochiladi pul yechish uchun birinchi qatordan biza summani yozamiz mana summani yozganimizdan keyin ikkinchi qatordan udtrs 20 manzilimizni yozib qoldirishimiz kerak buni qayerdan olamiz desanglar bemalol Binance, payr Trust Wallet hamyoninglardan olsangiz bo'ladi uchinchi qatordan biz saytdagi parolimizni yozib qoldiramiz mana parolimizni yozib qoldirganimizdan keyin confirm tugmasini ustiga bir marta bosamiz va bizga withdraw successfully degan yozuv chiqarish kerak. mana ko'rib withdraw successfully degan yozuv chiqardi va hech qanday pullar balansimizdan chiqib ketdi uzog' 2-3 daqiqa ichida bizani hamyonlarimizga kelib tushadi. Pullar kelib tushishi bilan men skrinshotlarini ekranga chiqarib qo'yaman ko'rib turganinglardek sayt yangi va 100% to'lov jarayonida xohlasanglar sizlar ham kirib pul ishlashingiz mumkin xolamasangiz yo'q buni hammasi o'zinglarga bog'liq mana ko'rib turganingizdek, bugungi videomiz shulardan iborat edi agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa sayt ссылкаsi va d kommentariyada bo'ladi o'tib sizlar ham bemalol pul ishlashinglar mumkin demak videoni boshida o'tganimdek bu videoda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga layk bosgan bo'lishingiz kerak va komentariya yozishingiz kerak demak hammaga omad video yoqqan bo'lsa videoga layk bosib kanalga obuna bo'lib meni qo'llab quvvatlab borasizlar degan umiddaman keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar